Shuncha yildan beri og'zimga urib kelasiz. Jim gapirma deb. Shuncha xizmatlaringizni qilib keldim. Balki yetar. A? O'zi aslida kelin qaynota bilan qaynonaga xizmat qilishga majbur emas. Ye? Bu nima deganing? Ha? Meni sensiramang. Ey! Sen kelin! Meni mana bu joyimga kelding, tushundingmi? Tushundingmi? Siz ham mana bu yerimga keldingiz. Voy! Ey, yoqmayotgan bo'lsa, yo'qol, uyimdan chiqib ket. Chiqib ket. Chiqib ket. Kerak bo'lsa, siz chiqib ketasiz. Ye? Bu erimni uyi. Kimni uyi? Erimni. Mana erimni uyi. Dadasi! Ko'rsatib qo'yaman eringni, uyini senga. Hali siz menga qo'l ko'tardingizmi? Siz a? Ha? Ha, ko'tardim. Hali mendan ko'rasizlar. Ey, ko'chaga chiq. E, bo'ldi, qil, shallaqlik qilmagin. Siz jim turing. Xotiningizni otangizga urdirib o'tiribsiz, a? Ah! Men hali sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Hammangiz ustingizga militsiyaga yozib beraman. Ey, qo'lingni jig'anni. Ay, dadasi! Ey, Gulnora, to'xta. Dadasi, nimaga urasiz? Ey, bo'lmasa asamga tegmasin. Ko'rdingmi qilayotgan ishini? Kerak bo'lsa, o'ldirib ham qo'yaman buningni.